YouTube'da katta pul ishlashni qanday boshlash mumkin? YouTube butun dunyo bo'ylab ijodkor odamlarga nafaqat o'z g'oyalarini baham ko'rish, balki ular orqali pul ishlash imkonini beruvchi noyob platformadir. O'z kanalingizni ochmoqchimisiz yoki sizda allaqachon u bormi? Siz qanday qilib sevimli mashg'ulotingizni to'liq pul to'lanadigan ishga aylantirishni o'rganmoqchimisiz? Keling, buni birgalikda aniqlaymiz. Lekin birinchi navbatda kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Endi yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Yirik kanallar reklama va o'z ishlaridan pul ishlab, katta miqdorda daromad olishadi. Lekin siz YouTube'ni asosiy daromad manbaingizga aylantirish haqida jiddiy o'ylayotgan bo'lsangiz, qayerdan boshlash kerak? Qaysi yo'l muvaffaqiyatga olib keladi? Xavotir olmang, biz sizga hammasini batafsil so'zlab beramiz. Albatta qilish kerak bo'lgan birinchi narsa, agar sizda hali yo'q bo'lsa, o'z kanalingizni ro'yxatdan o'tkazishdir. YouTube'ning sehri shundaki, sizning kanalingiz istalgan narsa haqida bo'lishi mumkin. Qisqa, ammo qiziqarli multfilm, qo'shiqlar yoki sizning turmush tarzingiz, variantlar keragidan ortiq. YouTube akkauntingiz Google'dagisi bilan bir. Siz undan foydalanishingiz yoki yangisini yaratishingiz mumkin. Kanal nomi haqida yaxshilab o'ylab ko'rishingiz kerak. Chunki u qanchalik murakkab bo'lsa, uni tanitish imkoniyati shunchalik kam bo'ladi. Nick oddiy bo'lishi kerak. Men ajoyib bir videoni qaysidir kanalda ko'rdim. Faqat nomini eslay olmayapman. Mayli, unutamiz. Bunday vaziyatlardan qochish uchun nomni eslash oson bo'lishi kerak. Agar hozirgi foydalanayotgan nomingiz sizga yoqmasa, bu muammo emas. Shunchaki uni Google orqali o'zgartiring va hammasi iziga tushadi. Qanchalik ko'p odam sizning kanalingizga duch kelsa, shuncha yaxshi. Shuning uchun kanalingizning kengaytirilgan sozlamalar bo'limida kontentingizga tegishli kalit so'zlarni yozib qo'yishni unutmang. Endi sizda kanal bor. Kontent ustida ishlash va uni yuklash vaqti keldi. O'zingizga qiziq mavzularni topishingiz, o'ziga xos uslubingizni kashf qilishingiz kerak. Videolaringizni uzun qilmang. Tomoshabinlar zerikib qolmayotganini doim tekshirib turing. Odamlarni videoingizning har bir soniyasi qiziqtirishi kerak. Albatta, muvaffaqiyat bir kechada kelmaydi. Mahsulot sifati ham siz bilan birga o'sadi. Mashhur video blogerlarning ilk videolarini tomosha qiling. Hozirgi darajada emas-ku axir. Ish qurollaringizni yaxshilashga harakat qiling. Yaxshiroq kamera sotib oling, yanada rivojlangan dasturlardan foydalaning va hokazo. Lekin eng muhimi, yangi videolarni muntazam yuklash lozim. Agar oyiga bir yoki ikki marta video joylashtirsangiz, u holda auditoriyangiz, kontentingiz butunlay noyob bo'lmasa, tez orada siz haqingizda unutadi. Haftada kamida bitta video chiqarishga harakat qiling. Shunda odamlar sizning yangi videoingiz nima haqida ekanligini bilish uchun keyingi haftani intiqlik bilan kutishadi. Hashtaglar va kalit so'zlar haqida unutmang. Ular orqali sizni qiziqqan har bir kishi topishi mumkin. Kontentingizni monetizatsiya qilishingiz va videolaringizdan pul ishlashingiz mumkin bo'lganda barchasi jiddiylashadi. Mening kanalim menyusiga o'ting. Kanalda video menejer tugmasini bosing va monetizatsiyani yoqishni tanlang. Tayyor! YouTube endi videolaringizga reklama joylashtiradi. Yodda tuting, haqiqiy daromad olish uchun sizga doimiy tomoshabin kerak bo'ladi. Uyalmang, ikkilanmang. Videolaringizni ijtimoiy tarmoqlarda ulashing va tomoshabinlarni qiziqtirish uchun ular bilan doimo muloqot qiling. Auditoriyangiz siz bilan tanishadi va sodiq tomoshabin bo'lib qoladi. Yana bir oddiy talab. Pul ishlashni boshlash uchun sizga kamida 4000 soat tomosha qilingan vaqt va 1000 ta obunachi kerak. Zarur bo'lsa, siz eski videolarni boshqaruvini ochib, yonidagi dollar belgisini bosish orqali pul ishlashingiz mumkin. Ishlab topilgan mablag'ni yechib olish uchun Google AdSense'ga ulanishni unutmang. Buni AdSense veb-saytida bepul qilish mumkin. Agar 18 yoshdan kichik bo'lsangiz, ota-onangizdan yordam so'rang. Kimga pul yuborishni bilish uchun AdSense'ga PayPal hisobi yoki haqiqiy manzil kerak bo'ladi. Video bloger uchun yana bir muhim jihat analitika, ya'ni barcha fikr-mulohazalar va izohlarni kuzatib borish. Bu sizga obunachilarga qaysi mavzular ko'proq yoqqanini tushunishga yordam beradi. Har bir blog postini muntazam ravishda tahlil uchun tekshiring. Auditoriyangizni kengaytirmoqchi bo'lsangiz, unda ushbu raqamlar va grafikalarga e'tibor bering.
Ular sizga tomoshabinlaringiz va obunachilaringiz haqida deyarli barcha narsani ko'rsatib turadi. Shuningdek, nimani yaxshilash kerakligi haqida ham fikr beradi. Videolaringizdan hech biri mashhur bo'lmasa ham, siz tahlillardan foydalanishingiz mumkin. Boshqacha qilib aytganda, siz pul evaziga kontentingizni litsenziyalashingiz mumkin. Endi axborot agentliklari, ommaviy axborot vositalari va boshqalar videolaringizdan foydalanish huquqini olish uchun siz bilan bog'lanishi kerak bo'ladi. Deylik, sizning katta auditoriyangiz bor va siz allaqachon yaxshi pul ishlayapsiz. Yangi darajaga chiqish uchun yana nima qilish mumkin? YouTube hamkoriga aylaning. Buning uchun siz yana bir talabni bajarishingiz kerak bo'ladi. Oxirgi 90 kun ichida kanalingizda jami 15 ming soat video tomosha qilingan bo'lishi lozim. Ushbu darajaga erishgandan so'ng YouTube'ning hamkorlik dasturi sahifasiga o'ting. Bir necha marta tugmachalarni bosing va tayyor. Bunda boshqa yoqimli qo'shimchalar ham paydo bo'ladi. YouTube hamkori ko'proq vositalardan foydalanish imkoniyatiga ega. Hamjamiyatning qo'llab-quvvatlashiga, yo'l-yo'riqlar ko'rsatishiga va hatto sovrinlarni yutib olishga erishishingiz mumkin. Sizga yoqyaptimi? Kanalingiz yetarlicha mashhur bo'lganda, o'z mahsulotingizni sotishni boshlashingiz mumkin. Albatta, bu ko'proq vaqt talab qiladi. Lekin bu sizning obunachilaringizning kayfiyatiga nihoyatda foydali ta'sir ko'rsatadi va keling, to'g'risini aytaylik, sizning bank hisobingizga ham. Agar sizda ajoyib mahsulotlar bo'lsa, yanada ko'proq obunachilarga ega bo'lishingiz mumkin. Chunki odamlar do'stlari bunday narsalarni qayerdan olganiga qiziqishadi. Ko'proq odamlar kanalingizga obuna bo'ladi va auditoriyangizning bir qismiga aylanadi. O'z mahsulotingizni yaratishda sizga yordam beradigan ko'plab mustaqil saytlar mavjud. Barcha savollar bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlarni qidiring va yaxshilab o'ylab ko'ring. Siz boshqa odamlarning mahsulotlarini sherik sifatida sotishingiz ham mumkin. Hatto Amazon va eBay kabi yirik korporatsiyalar ham sotuvchiga o'z mahsulotlarini reklama qilish uchun katta pul taklif qiladi. Shuning uchun agar siz bunga qaror qilsangiz, mijozlarni topish qiyin bo'lmaydi. Ammo bu qaror kontentingizga ta'sir qilishi mumkin. Chunki siz videolaringizda mahsulotlarni reklama qilishingiz, tavsifda ularga havolalar qoldirishingiz yoki hatto ular haqida to'liq videolar yaratishingiz kerak bo'ladi. Bu turmush tarzi blogida unchalik yomon emas, lekin boshqa mavzulardagi kanallarga deyarli mos kelmaydi. Reklama uchun boshqa kompaniyalarning homiylik qilishi ham ajoyib yechim bo'lishi mumkin. Qisqacha aytganda, YouTube'da muvaffaqiyat qozonish uchun zarur bo'lgan narsa bu har qanday ishda bo'lgani kabi mehnat, qat'iyat, ijodkorlik va o'ziga ishonchdir. Nimani kutyapsiz? G'oya va ijodingizni baham ko'rishni hozirdanoq boshlang. Sevimli mashg'ulotingizni orzuingizdagi ishingizga aylantiring. Barchaga omad. Boshqalarga tavsiya qiladigan kichik, ammo ajoyib YouTube kanallarini bilasizmi? Izohlarda bizga ular haqida yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.